Mahalliga yetishga mandaman olana qizchiyu niya sekanman meni. Mana shunaqa sevimliyo'lsa yetishadi biladi. Bir xillar mahalliga urib sindirib ham qo'yishgan bo'ladi ko'pchilik chiqaramiz. Mana hozir ko'rasizlar. Tamom o'sha mashinaga qaratib. Mashinaga qaratib turibmi? Bir yurib olsa yechilib ketadi. Yurib olguncha bir sitadi yechiladi. Ana bo'ldi. Bir marta qirs sitadi. Ne yechiladi. Shunaqa sevimli qo'yganman mana. Mana shu ikkita boltadan yechib sug'urib olaman. Chiqarolmasanglar, opizera chiqarib beraveraman. Mana endi xudoga qolsa bu yog' otdi deyishganiga. Ochdik, bu lekin yog' otganga o'xshamaydi lekin. Boltdan chiqargan. Grams.